Oston O'runov eng zo'r futbolchi bo'lish uchun ovoz bering. Xabaringiz bor, Oston O'runov milliy terma jamoamizning mart oyidagi o'quv mashg'ulot yig'iniga jalb etilgan. Bu vaqt oralig'ida legionerimiz harakat qilayotgan Ufak klubi fevral-mart oyidagi eng yaxshi futbolchisini aniqlash borasida so'rovnoma boshladi. Unda O'runov ham ishtirok etmoqda. Ma'lumot uchun, hamyurtimiz ufaliklar safida 4 o'yin o'tkazdi. Ushbu bellashuvlarda u umumiy hisobda 184 daqiqa harakat qildi. Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirov qo'l jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi, qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota. Masalan, charchaganingizda vasalinni qayta formani tiklash uchun alhadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulotni xarid qilsalaring, u mahsulot sizlarga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini 100% pullaringizni qaytarib beradi. Cristiano Ronaldo endi oldingidek emas. Ronaldo Juventus tanlagan o'yin uslubiga mos tushmayapti. O'ziga pas berilishini, gollar urib rekordlar qo'yib tashlashni istamoqda. Ronaldo 4 yil oldingidek emas. Juventus Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'lish uchun Ronaldoni olib kelgandi, biroq shundan keyin ham omadsizliklar davom etmoqda. Pirlo yangi murabbiy futbolchilar bilan murabbiylarcha muloqot qilishni bilmaydi. Uning matbuotga ta'siri juda katta. Masalan, Kulishevski Ronaldoga bog'lanib qolgan. U maydonda katta hudud ochiq bo'lsa-da doimo Ronaldoni qidiradi. Yosh futbolchilar esa Ronaldoning oldida qiynalib qolishmoqda degan kasani. Barselonani keyingi mavsumda kim boshqarishi aniq. Barselonaning hozirgi bosh murabbiyi Ronald Koeman keyingi yil ham klub boshqaruvida qolishi kutilmoqda. Bu haqda Kataloniyaning TV3 telekanaliga tayanib Marca nashri xabar tarqatdi. Ma'lum bo'lishicha, 58 yoshli mutaxassis jamoaning yangi prezidenti Joan Laporta bilan ko'rishgan va unga o'z rejalarini taqdim etgan. Uchrashuv yakuniga ko'ra tomonlar Niderlandiyalik murabbiyning klubda qolishiga kelishib olgan. Koeman kataloniyaliklarni mavsum avvalda qabul qilib oldi va 43 o'yinda shogirdlarni maydonga boshlab tushdi. Ko'kan oranglilar ushbu bellashuvlardan 29-tasida g'alaba qozongan bo'lsa, 6 bahsda murosa ko'chasi tanlangan. Qolgan 8 o'yinda imkoniyat boy berilgan. Real himoyachisi bilan shartnomani uzaytirmoqchi. Madridning Real klubi himoyachisi Nacho amaldagi shartnomasini uzaytirishni reja qilmoqda. Qirollik klubi Nachoni boshqa jamoalar ilib ketishidan xavotirda. Van Basten ofsaydni bekor qilishni va to'siq o'yin vaqtini joriy etishni taklif qildi. Men ofsayd qoidasi juda yaxshi emasligiga ishonch hosil qildim. Ofsaydsiz ham futbol bo'ladi. Bu holatda yaxshiroq bo'lishiga ishonchim komil. Futbol fantastik o'yin. Ammo biz uni yanada tomoshabob va qiziqarliroq qilishimiz mumkin. Biz bu borada ishlashimiz kerak. Har o'yinda hech kimga qiziq bo'lmagan vaziyatlar bor. Vaqtni cho'zish, jarohatlar va hokazo. Bular bilan nimadir qilish kerak. Odamlar harakatni xohlashadi. Toza vaqt o'yin vaqtini cho'zish muammosiga barham berishi mumkin. Shunda biz futbolni adolatliroq qilamiz. Juventus stadionini harbiylar qo'riqlaydi. Italiyada koronavirusga qarshi emlash jarayoni davom etmoqda. Sky Sport Italia nashri tarqatgan xabarga qaraganda, Juventusning uy stadioni hisoblangan Allianz Stadium emlash punktiga aylanadi. U 24 mart sanasidan boshlab faoliyat boshlagan. Ko'chma punkt avtoturargohga joylashtirilgan va uni harbiylar qo'riqlaydi. UEFA moliyaviy fair play'ni bekor qilmoqchi. Klublarni moliyaviy nazorat qilishning yangi tizimi taklif etiladi. Manbalarga ko'ra, moliyaviy fair play o'rniga yangi moliyaviy nazorat tizimi taklif etiladi. Bu klublarga o'zaro munosabatlarda ko'proq erkinlik yaratadi. UEFA prezidenti Aleksandr Cheferin ertaga moliyaviy fair play bekor qilinishini e'lon qilishi kutilmoqda. Klublarning moliyaviy faoliyatini nazorat qilishning yangi tizimi esa joriy yil oxirigacha tasdiqlash tartibidan o'tishi va 2022 yildan boshlab ishga tushirilishi kerak. Shabab Al Ahli Osiyo Chempionlar Ligasi uchun kengaytirilgan tarkibni e'lon qildi. Masharipov bor, Hamro Bekovchi. Mahdiyali boshchiligidagi Shabab Al Ahli Osiyo Chempionlar Ligasi uchun kengaytirilgan tarkibini e'lon qildi. Dubayliklar mazkur qaydnomaga Jaloliddin Masharipovni kiritgan bo'lsa, yana bir hamyurtimiz Odil Hamrobekov bu ro'yxatdan chetda qoldi. Shuningdek, jarohat sababli Aziz G'aniyev ham xalqaro maydonda jamoasiga yordam bera olmaydi. MU yengilmas jamoaga aylanish uchun Bundesliganing 3 ta yulduzini transfer qiladi.
Manchester United rahbariyati yuksak sovrinlar uchun kurashish uchun tarkibini jiddiy tarzda kuchaytirmoqchi. Manchesterliklar buning uchun Borussiyaning 3 nafar yetakchi futbolchisini olib kelishni rejalashtirgan. Insiderlar tarqatayotgan xabarlarga qaraganda, Solskjaer o'z shogirdlari orasida himoyachi Manuel Akanji, yarim himoyachi Jadon Sancho va hujumchi Erling Holandni ko'rmoqchi. Bular orasida Norvegiyalik to'purar asosiy nishon hisoblanadi. Manchester United xo'jayinlari bu transferni amalga oshirishda rokirovkadan ham foydalanmoqchi. Xususan ular Dortmundliklarga Angliya futbolida o'z o'rnini topa olmagan Niderlandiyalik yulduz Donny van de Beekni taklif qilmoqda. Ronaldo o'ziga jamoa tanladi. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldoning faoliyatida o'zgarish yuz berishi kutilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda Portugaliyalik yulduz yozda jamoani tark etishga tayyor. 36 yoshli hujumchi Realga qaytib jamoaga yordam berishga qodirligiga ishonmoqda. Hozir Cristiano qirollik klubidan taklif kutmoqda. Ronaldo 2009-2018 yillar davomida Real tarkibida to'p tepib jamoa 15 ta sovrinni qo'lga kiritgan. Mohir hujumchi aynan ushbu klubdagi o'yinlari tufayli 4 marta oltin to'pga ega chiqqan. Ronaldo joriy mavsumda A seriyada 24 ta uchrashuvda 23 ta gol bilan tugatdi va 3 ta golli pas berdi. Jiddiy qadam, kechagina futbolchi edi, bugun esa terma jamoada murabbiy yoxud Anvar G'ofurov nimani sir saqlayapti? Albatta, bu men uchun juda kutilmagan holda yuz berdi. Men endigina murabbiylik borasida ilk qadamlarimni tashlayapman va hali ko'p narsalarni o'rganishim kerak. Hozirgi ish jarayoni umuman hammasi men uchun katta maktab. Shu sababli menga ishonganlar uchun minnatdorman. Tabiiyki, G'ofurovning o'zi ham milliy terma jamoaning murabbiylar shtabidan joy olishini kutmagandi va buni tan oldi. Nima bo'lsa ham endigina futbolchilikni tugatgan Anvar uchun bu o'ziga xos tajriba maktabi bo'lib xizmat qiladi. Tajribali mutaxassislardan o'rganadi. Baribir klub bilan terma jamoadagi ish jarayonida ham farq bor. Qaysi klub bilan terma jamoadagi ish jarayoni farq qiladi, baribir bu boshqacha bo'lar ekan. O'ylaymanki, asta-sekin ko'nikib ketaman. Futbolchilar Anvar aka deb bemalol murojaat qilishyapti. Har bir joyda ishlash murabbiylar uchun oson emas, balki klubda ishlash osonroqdir. Birinchidan sizda yetarli vaqt bo'ladi, ikkinchidan siz kim qaysi holatda ekanligini yaxshi bilasiz. Terma jamoada esa hamma futbolchilar har xil holatda kelishadi. Kimdir 2 kun oldin, yana kimdir kecha o'ynagan yoki bo'lmasa kimdir yo'ldan charchab keladi. Bu jamoani o'yingacha berilgan vaqti imkoni qadar bir xil jismoniy holatga olib kelish darkor. Balki adashayotgan bo'lishim mumkin, ammo bu mening shaxsiy fikrim, deydi G'ofurov.